Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kadirli üstazlar, barçaylarga bugünge hayırlı gün mübarek olsun. Hop, mavzuyumuz, sizler hazır ikide guruh ha? İkide guruh bitti böyle. Hop. Bahs raddiye mavzusu da mantıki uzviylik doğrusu da inşallah Rabbil Alemin. Sohbetleşmemiz gereken. Bahs madaniyeti, bahsge raddiyege tegişli. Umumen meydanda kandaydır. Yani ahl-i sünne vel cemaani akidesi itikadı manhaci meslekige karşı cemaat boraken İslam ümmetini, ahl-i sünne vel cemaatini hossaten ularga karşı raddiye bera oladigan cemaati bo'lishligi vacib bo'ladi. Buni ko'pchilik yaxshi biladi. Vacibi kifoya yani. Bir cemaat bo'lishi şart. Agar ular bo'lmasa, aqidaga hujum natija beradi. Yani aqidaga qilingan hujum düşmanga natija beradi. İslam tarixiga nazar solarkanmiz sahabalar hayatı da ham hatta ki raddiye meselesi. Yani karşı tarafke hakikatini izhar kıladigen, til bilen Bursa'da. Yani mücadele bahs kıladigen cemaat buluşligini Nebi sallallahu aleyhi ve sellem talep kigerler. Uhud cengide mağlubiyetki uçurap kaldı İslam ümmeti. Ta ilikke çıkıp turuşken peytide Abu Sufyan hali müşrikler taraftaydı. O kıçkırdı, ne dedi? El harbu sicel dedi. Birge bir dedi. Uruş şuna kabul et dedi. Badr'da yüttü gidi, mahtlandiler. Bana bize yüttü gidi dedi. Ne dese dedi. Uzu alam içinde turuptu Müslümanlar. Kança adam şehit bugün, kança adam yaralangan. Peygamber aleyhisselam uzları yaralanganlar. Şimdi peygamberimiz ne dediler? Cevap kaytarlarıyın. Cevap kaytarlarıyın dediler. Mana shuni dalil qiladi ulamolar, javob qaytarish kerak. Ko'pchilik, masalan, shaxsiy masala emas-da bu. Maydonga yarasha, masalan, chiqdingizmi? Shu xalq peshvo sifatida imomlarga ergashyaptimi? Imom o'zini zamonasini, qahramoni vazifasini o'tash kerak. Ya'ni o'tayapti-da, lekin qarshi taraf jim turgani yo'q. Ular to'xtayotgani yo'q. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga qarshi qilingan qurolli jang juda katta bo'lmagan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga qarshi fikriy jang katta bo'lgan. Qolaga keling, ber. Fikriy jang to'xtamagan. Jang qurolli jangga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlaridan o'zlari kirishib ketmaganlar, ha? Kur'an-ı Kerim'de ne dedi Allah Teala? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Uzina lillezine yuqataluna bi annahum zulimu. Ve innallaha ala nasrihim laqadir degan. Uzina degan izin berdi degan. Avvaldan boshlang demagan. Birinchi borib soling demagan. İzin qachon bo'lgan anaqaga qurolli jangga Rabbim Allah degani uchun vatanidan, millatidan quvilgani, e'tiqodiga tazyiq bo'lgani, qurolli o'lim tahdidi bo'lgani uchun imkoniyat bo'lgan paytida mudofaa uchun ruxsat bo'lgan. Bu o'sha jihodni farziyatiga, qurolli farziyatiga mudofaa jihodini qiyomatgacha farz ekanligiga dalolat qiladi. Lekin fikriy jang, fikriy mujodala vaqt tanlamaydi. Bir gün bulup iki günde iki gün toktap kalmaydı. Biz de şimdi hakikaten tan alışımız gerek. 70 yıllık, 75 yıl atrafı da ondan aldınan az günü tizimli İslam'a bugün hücumu. Yani Müslümanların tazyiq üstüde, basım üstüde üçlük duruşunun neticesi de talimge kattık hücum bugün. Talim, bizdeki sistemi, talimi asıl bugün yani mehvardan uzaklaştırılgan, merkezleşken talimdan uzaklaştırılgan. Bu açınarlı vaziyet. 20 yıl fakat cami okulgan, mulla cami okulgan. 20 yıl mulla camini yod bilingen,
ya'ni rasmiy doiralarda. Lekin tafsir, hadis, boshqa masalalarda urg'u berilmagan. Lekin keyin nima bo'ldi? Keyin birdaniga har yoq ochilib ketgandan keyin endi aqidaga hujum boshlanib ketdi. Dastlab fiqhga, aqidaga, tushunchaga, islom ummatini parchalashlikka harakat boshlanib ketdi. Demak, o'sha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Uhud jangida aytganlari. Undan keyin haligi Ka'b ibn Ashraf la'natullohi alayhini payg'ambar alayhi salatu va salomni hajv qilib yozgan she'rlari. Unga qarshi sahobalardan otlari nima edi? Hasan Sobit radhiyallohu anhuga javob ber deganlari, tiling bilan jihad qil deganlari. Dalillar ko'p juda ham. Endi o'sha raddiya modomiki bor ekan, buni uchun qandaydir jamoat lozim ekan, ya'ni islom ummatini ichida nomlanmasa-da, lekin farzi kifoyani ado qiladigan jamoat lozim ekan. Bu jamoat birgalikda mantiqiy raddiya asoslari bilan qurollanishligi shart. Tarix ulamolar, sahobalardan keyin, masalan sahobalar davri, tobiinlar davri, undan keyingi davrlarni solishtirsangiz, asosiy katta miqdordagi jang, katta miqdordagi hujum tobiinlar davrida ko'zga ko'ringan. Keyin undan keyin majbur bo'lingan kitoblar yozish, tasnif qilish, asosiy aqida kitoblari keyin yozildi. Aqida kitoblarining hammasi raddiyalar. Hammasi deyarli raddiya. Hammasi. Masala fiqhul akbarda Abu Hanifa nima deyaptilar? Mahsiga masx tortishlikni sunnat deb bilamiz deyaptilar. Mahsiga masx tortish o'zi fiqhiy masala. Nima keltiryaptilar uni? Shi'alarga raddiya unda bor. Buni mahsiga masx tortishni joiz emas deydiganlardan emasmiz demoqchilar. Ularga qarshimiz demoqchilar-da. İmam Tahavi deyem, biz mana bu narsanı bunday deb bilmeyimiz, mana bu narsanı bunday deb bilmeyimiz, mana bunu bunday deb bilemiz, doğru mu? La naral huruca ala a'immetina ve vulatu umurina ve incaru, la nara diyebdiler. Kim? Nah, görmeyeyim. Biz. Biz kimiz? Ahl-ı sünnemiz biz. Oşa narsalarga ilacı barıca, ilacı barıca demek tayyar turuş, her daim kerak bo'lmasligi mümkün. Mesela bugün ko'pchilik so'rayapti da hazır. Hazır. Nima uchun Maturidiylik bizga kerak? Abu Hanife yetmaydimi? Mana mantiqiy savol bu. Bunga uzviy mantiqiy javob bera olishga tayyor turishimiz kerak. Nima uchun? Chunki Maturidiyni kerak emas bizga dedirib olgandan keyin ikinci etapda Abu Hanife ham kerak emas deya oladi. Chunki mantiqan shunga kelyapti. İmam Maturidi nima uchun kerak? Abu Hanife turibdi-ku. Hop, Abu Hanife hop. Abu Hanife nima uchun kerak? Undan oldin sahobalar turibdi-ku. Hozir haddidan oshib ketishdi. Mana bitta yangilik aytib qo'yay deyapti, bittasi chiqib, sahobalar nima kerak deyapti, Qur'on yetadi-ku deyapti. Mana shu mantiqiy uzviy bog'lanish ko'rinishida nima uchun ular ko'zda ko'rinib odamlarni boshini aylantira olyapti? Ko'rinishida mantiqiylik bor. Biz raddiyalarimizni mana shu mantiqiylikka ilm asosida o'rnata olishimiz kerak. Uning uchun avvalo o'sha mavzuga kirishdan oldin mavzuni to'la to'kis qamrab olishimiz kerak va bahs maydonida, ya'ni bahs deganda chiqib olib doim emas, o'sha aqida matnlari nima uchun yozildi? Ar-radd alal jahmiyya nima uchun yozildi? Af'alul ibod Abu Imom Buxoriyning asarlari nima uchun yozildi? Bular o'sha maydonda ya'ni tug'ilishi mumkin bo'lgan xalqni, millatni boshini aylantirishi mumkin bo'lgan odamlarga yozildi. Demak, mana shu mantiqiyligini o'zlashtirishimiz kerak. O'zlashtirganda ham qarshimizda turgan bahs uchun chiqadi endi. Oldingizga keladi yoki siz bilan hozir oson bo'lib qoldi. Yuzma-yuz gaplashadi. Gaplashgan paytida bilgan mavzuingizni yaxshi o'zlashtirgandan keyin bahsni odobi, bahsni o'sha madaniyatlardan biri qarshi tarafdagi oponentni mavzudan qochib ketolmasligini ta'minlash kerak. Chiqib ketolmasin mavzudan. Chunki siz mavzuni bilasiz va ilmiy asosingiz bor,
odatda bilgan ilmi asosi bor odamning qarshisidagi oponent qochishga harakat qiladi. Birinchi chiqmaslikka harakat qiladi. Nima balo urib chiqib qolsa, endi qochishga harakat qiladi. Qochirib yormaslik kerak. Agar qochib ketib qolsa, siz ham uni bahsiga, uni maydoniga kirib ketib qolsangiz yutqizasiz. Maqsad yutish yutqizish emas. Maqsad sizni o'sha ahli sunna val jamoani himoyasida, kuchli quvvatli ilmda turishingiz bitta san'at, ya'ni bitta talab qilinadigan vojibot va uni qarshidagi odamga isbotlab berish va atrofdagi odamlarga buni qanoat hosil qildirish ikkinchi bir vojibot bo'ladi. Bilib yetkaza olmasa ham, yetkazsa-yu bila olmasa ham o'rtada nima bo'ladi? Muammo tug'iladi. Chunki xalq dono hisoblanadi. Ya'ni ilm butun xalqning ichida bo'ladi. Masalan, men bilgan narsani milliondan oshig'ini boshqa xalq biladi. Men uni milliondan bir-birini bilishim mumkin. Lekin o'sha milliondan birini yaxshi bilib, o'sha milliondan birdan tashqariga chiqmasdan bahsga kirish kerak. Mantiqiy uzviylik shunda. Xo'p, Imom Maturidiy nima uchun bizga kerak? Nima uchun kerak? Kimda nima fikr bor? Nima uchun biz men Imom Maturidiy mazhabidaman deyman? Nima uchun? Ya'ni ustozlar bilan interaktiv bo'lgani yaxshi, ko'pchilik bilan foydalanib qolamiz. Nima uchun bizga men masalan, sen qaysi aqidadasan desa, Imom Maturidiy aqidasidaman deyishim kerak. Nima uchun? Nimaga men bu aqidani bosa-bosa oldinga chiqaryapman? Nima uchun? Bu chegaralarni bo'lish uchunmi? Aha. E'tiqodga o'sha xat chegaralarini bo'lish uchun. Qaysi joyda masalan ular xatdan oshib ketayotgan shu joyda masalan ularni qaytarish kerak. Yoki aksincha o'zi to'g'ri e'tiqodda bo'lish uchun ham-da, birinchi o'rinda. Ha. To'g'ri? To'g'ri fikringiz, ya'ni e'tiqod chegaralarini Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar belgilab ketgan. Mana buni chegarada degan. Lekin u qachon bizga kerak bo'ladi? Masalan, hozir o'turibmizda, masalan, namoz o'qiyapmiz, Maturidiy aqidasi bo'yicha namoz o'qiymiz deyamaymiz-ku, o'qiyveramiz namozni, to'g'rimi? Haj qilsak, Maturidiy aqidasi bo'yicha haj qilyapmiz demaymiz. Imom Maturidiy aqidasi nima uchun bizga kerak desa, bizni aqidamizga hujum qilganlarga qarshi raddiya uchun Imom Maturidiydan boshqa joyga keta olmaymiz, chiqib keta olmaymiz. Biz raddiya uchun undan foydalana olmaymiz. Shuning uchun kerak. Qarshimizda bir jamoa chiqdi, aytayaptiki, Alloh taolo osmonda deyapti. Allohning a'zosi bor deyapti. Keltirganda Qur'ondan dalil keltiryapti, hadisdan dalil keltiryapti. Matnni o'qiyapti, ma'no aytganda aytayaptiki, Alloh osmonda deyapti, arsh tepasida turibdi deyapti. Qur'onda fitsamo bor. Hadis sharifda ayni Alloh bor. Mana shularni o'qib aytayapti, tashqaridagi odamlarga oddiy tushuntiryapti. Maturidiy, Imom Maturidiy nima dedilar? Qur'onda sobitini sobit qilamiz, kayfiyatga kirishmaymiz, makon isbot qilmaymiz dedilar. Makon isbot qilmaymiz degan zahoti falsafa boshlanganga o'xshaydi qarshingizda turgan odamga. O'shaning uchun Maturidiy aqidasi, Ash'ariy aqidasini ilmiy asosidan uzoq bo'lgan xalq nargani soddaroq tushunyapti. Alloh osmondan osmonda, nima bo'libdi? Osmondan osmonda demasang kofir bo'lasanga ham o'tib ketishdi oxiri. Nima bo'ldi? Ana endi bizga Imom Maturidiy kerak. Ana shu davrda kerak. Endi bahs maydonida doim biz Imom Maturidiy rahimahullohni aqidalari bilan qurollansak, keyin Mu'tazilasiga ham, Xavorijga ham, hatto ateist dahriylariga ham eng yaxshi qurol, eng yaxshi taktikani qo'liga kiritgan bo'lamiz. Ana o'shanda kerak bizga Maturidiy aqidasi deyishimiz. To'satdan kerak emas. Ko'chada ketayotganingizda kunlik hayotimizda kerak emas. Qarshimizga Xavorij chiqqan paytida Xavorij ayni Alloh desa Imom Maturidiyning matni bilan javob beramiz. U kishi sharhladilar. Abul Mu'in Nasafiy u kishi ta'rifladilar shularni. O'sha bilan raddiya beramiz. Raddiyamiz shunda keyin samarali bo'ladi. Samarali. Kuzatganlar bo'lsa kerak, o'sha Yusuf Davron degani. Maturidiylikni adashganga chiqardi, Ash'ariylikni adashganga chiqardi, Imom Juvayniyni adashganga chiqardi. Abu Hamid al-G'azoliylarni Ash'ariy ular adashganga chiqarib yurdi. Birdan Hizbiylar bilan bahs bo'lib qoldi o'rtalarida. Hizbiylar bilan bahs bo'lib qoldi. Hizbiylar bilan bahsda ularga qarshi
İmam Kurtubi'nin tafsirinden delil keltiriyipti. İmam Kurtubi kim? Aş'ari. Ben aittim onge, tohta dedim. Ana, kolga düştü mi dedim. Başka ilacın yok. Mutezilelerge karşı raddiye belirken sen özün kitaptan bir nasıl tapar mıysan? Mutezilelerge karşı aş'ariler meydanda turup verdi. Maturidiler meydanda turup, mecbur. Biz maturidi aş'ari bularken biz, mutezilege hem, bugünkü salafi, halafi, telafilerge hem, ne bakıl alayımız? Raddiyeni Türk'üz bir alayımız. Şunun için bizge İmam Maturidi düşünceleri kerek. Ve İmam Maturidi'nin düşünceleri, ne için bizge İmam Maturidi kerek degen de, şu mantiki. İmam Maturidi, Abu Hanife kifaya mes mi dese, o şey raddiye deyem, şuna ki usul var. Saval bir uçunun cümlesige kore cevap veriş gerek. Başka tamamen ketip kalsayız, adam çarlık biterdi. Saval bir uçu urgu bergen cümleden cevap kaytarış gerek. Mesela, ne için Maturidi kerek? İmam Maturidi kerek. Abu Hanife kifaya mes mi dese, İmam Maturidi, Abu Hanife uzu. İmam Maturidi zamanlarda İmam Maturidi değildi, lakin Abu Hanife'nin gapını gapiriyetken böyledi. Özlere aytadılar, biz deydiler, şeyhlerden degende, özlerinin iki de silsilesi bulan İmam Muhammed, İmam Abu Yusuf, İmam Abu Hanife'ye sanattı. Bağlaydı o kişi. Fikhil Akbar'da Allah Ta'ala'na ne demeyimiz? Cisim demeyimiz degen. Ha bu gap Fikhil Akbar'da durup da. Ha? Allah Ta'ala'nın şey deyimiz degen. Meneşin Ersan Rosa Baksı'ya. Kimge? Mutezile'ye karşı. Yok ki mücessimelerge karşı. Mücessimeler ne degen? Allah Ta'ala'nın cisim deyimiz. Lakel acısam degen. Allah'ın cisim deyimiz başka cisimlerge okşamaydı. Allah örmeleydi. Başkalarge başka örmeleşge okşamaydı. Hatta şuna kadar derecege bargalları var. Allah Ta'ala kesel boladı. Başka kesellerge okşamaydı. Hadiste turptu da. Fe izâ merîztu ve lem te'udni. Ben kesel buldum demek ki ziyaret kımadayım. İmam Müslim'de tırptır o ayet. Ha, özüge nisbet veri yap diyor. Nisbet vergenden ki dedi. Bu cehaleti. Mücessimelerin içinde bu niyem cahil dedikleri var. Lakin şu derecede barıştı. Koyu verse baradı yani. Koyu verse baradı onlar. Hop. Bana şu mavzu demek mantiki asasdı. Demek ki Abu Hanife'den akide amimiz dese ayetemiz ki ha Abu Hanife'nin aynı özü. İmam Maturidi. Abu Hanife davrlarında İmam Maturidi davrında bo'lmagan odamlar çıktı. İmam Maturidi davri qaysi davr? Anakani Abbosiylarni halifalaridan o'sha Mutazilalar vosiqmi oxirgisi? O'lib, ular tugagandan keyin faqat fikrlari qoldi-yu, siyosati yo'qolgan paydi. Ular saltanatda o'tirgan paytda siyosati ham qo'lida edi. Qo'lida qilich bilan ummatga mutazillalikni singdirardi. Qilich bilan. O'sha imomlarni olib kelib olib, Qur'on mahluq dedirishlikka urinish, demasa qamab qo'yish siyosatida bu. Qo'lida siyosat bor, iqtidor bor edi. Iqtidor cho'kdi, lekin fikrlar turibdi. Fikrlarga kim raddiya beradi? Ana bu savolga Imom Ash'ariy, Imom Maturidiylar yetuk javobi berishdi va atrofidagi ular Mutezililer bugünkü okşagan, hizbilerge okşagan sayas seviyedeki adamlar bu megen. Mutezililerin hem ustazlar yakışı biledi. Dahriyege nispeten, yok ki mücessimelerge nispeten Mutezililerinin 80-90 faiz raddiyesi öte küçülüyü faydalanırdı hadram ulamalar. Çünkü onların bu mesela sofistler var. Sofist bilemize, sofist degeni her narsa hayal degen çünçe degen. Yani tasavvufmaz bu. Sofist degen tarikat var. Uşarlarga karşı mutezileler yetuk cevaplarını bergen. İslamlı himaye kılıçlıkta ularen bir manada samimi bugün. Yani samimi ben dinge doğru hizmet kılıyıp ben de bu degen. Keşafı muallifi kayakka varsa uzunu anal mutezili yudu fahırlengen. Ben mutezileyim ben, var mı sorayım degen. Ular ilim namusuga amal kıyan adamlar. Bir manada. Bugün gökşegenmez. Bugün Kur'an'ı okuyor muydu mesela? Kur'an'ı okuyor muydu? Arap dilini bilmeydi, siz bilen baklaşa uğradı. Aynallah deyip.
misol uchun. Yoki xilofat o'rnataman deyapti-da, masalan, o'sha aqidasini targ'ib qilyapti. Surishtirsangiz, ilmi, dinni samimiy tushunchasi yo'q, haqni izlash niyati yo'q. Siz bilan gaplashsa, haqni kelsa qabul qilaman degan maqsad yo'q. Maqsad sizga faoliyatingizga mutlaq islom ummatining faoliyatiga ya'ni zarar yetkazish uchun maydonga chiqqan qasamxo'rlarga o'xshaydi bular. O'zi biladimi, bilmaydimi, keyingi mavzu. Dushman bularni bilyapti va bularni orqasidan ya'ni xasboshlayapti, ya'ni chiqinglar. Yaxshisizlar, eng haq yo'ldasizlar deyapti. Butun boshli masalan O'zbekistondagi hamma imomning nomidan chiqib olib, men muammoni gapiryapman, eng zo'rini gapiryapman deb hamma imomga muammo qildi. İslam ümmetine maslahatı da var mı şu? Yok ki. Yok ki, şuna kanarsa bu ise, hamma hohlegen hakkını bilse, gapirip kötü olursa, maslahat, maşvarat kerek bulmese, Kur'an'daki cüde köp ayetler ne mi uçun nazır buldu? Ha? Amruhum ve amruhum şura beynahum ne mi nazır buldu onda? Ana şu, asasi og'ish, ya'ni tarafkashlik asoslari mantiqiy uzilishlikka bog'liq. Demak, boshidan alifdan boshlab mantiqan har narsani o'rtasiga qo'yishimiz kerak. Bu joyda mana roviy sifatida aytayapman, o'zimni boshimda o'tayotgan tajribalar va natija alhamdulillahi robbil alamin Alloh taolo natija sifatida ko'rsatgani ma'nosida o'rtoqlashayapman va albatta juda ko'p xatolarimiz o'tdi, xatolarimiz bor hozir ham, kamchiliklarimiz bor hozir ham, to'ldirib borishimiz kerak. O'rtada o'sha haqni himoyasi Alloh taolo muhtoj emas, lekin vojib qilib qo'ydi. Vojib qilib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni o'sha aytganlari Qur'oni Karimga o'zgartirish kiritishlikdan düşman umidsiz bo'lib bo'lgan. Qur'oni Karimga o'zgartirish kiritib bo'lmaydi. Illa ma'nosidan umid bor. Ma'nosidan umid bor. Qur'oni Karimni bitta oyatini o'zida o'nlagan ma'no bor, o'nlagan. Hazrat Ali radhiyallohu anhu Ibn Abbos radhiyallohu anhu moga xavorijlar bilan bahsga ketayotganlarida nima deganlar? Ular bilan Qur'on bilan bahs qilma deganlar. Ya'ni Qur'onga kifoyalanib qolma deganlar. Nimaga? Chunki Qur'on zu vujuh deganlar. Qur'onni vajhi ko'p. Bitta gapni gapirsangiz, narigi vajhni ushlab oladi, meniki to'g'ri deb turaveradi. Inil hukmu illa lillah. Oyat shu. To'g'rimi? Qur'onda 2 ta 3 ta joyda keladi. Inil hukmu illa lillah oyat. Shu oyatni o'qib bir vajihni tushunib olib, o'sha vajih bilan Hazrat Ali'ni kufrda ayblashdi. Ayblay olishdi. Ayblashdan tashqari faoliyatga o'tishdi. Hazrat Ali'ni qatl qilishdi. Oyatga suyanib. Qur'on zuvujuh. O'shaning uchun Qur'onni o'zgartirishlikdan, ya'ni matnlarini tushirib yuborish, kalimalarni hazib qilib yuborishlikdan noumid bo'lgan shayton va shaytonga shaytondan nasibador bo'lganlar. Nomit bo'lgan, lekin ma'no aytishdi, vajhi ko'p. Xohlagan vajhdan foydalanib keta olaman deydi. Bugun o'sha ahli sunnaga muxolif bo'lganlarning deyarli barchasi havoni o'zi bilan chiqib olib, men haqman demayapti-da, oyat aytayapti sizga, bizga. Xalqning ichiga Qur'ondan matn aytayapti. Ma'no aytgan paytida o'zini maqsadini amalga oshiryapti. Ma'no aytgan paytida. Ana o'sha ma'nolarni himoyasi nima bilan bo'lgan? Hadisi shariflar bilan. O'sha hadisi shariflarni ham vajihlarini tortib ketishi mumkin. To'g'rimi? U hadis shariflar tobiinlarni yoki o'sha islom ummatining asli salaf ummatining katta mujodalasi bilan himoya qilindi. O'sha usulga, o'sha uslubga bog'lashimiz kerak. Iloji yo'q boshqa. Boshqa yo'l yo'q. O'shaning uchun maydonda Imom Maturidiy turibdilar haligacha. Ash'ariy turibdilar haligacha. Mazhablar turibdi haligacha. Undan orada bittasi chiqadi. Ozgina kimmidir quvvati bilan maydonda ko'rinadi.
odamlarga tashvish tug'diradi, yana yo'q bo'ladi. Yana paydo bo'ladi, yana yo'q bo'ladi. Shuning uchun o'shunaqa vaziyatlarga iloji boricha imkon qadar to'g'ri yondashishimiz kerak. Xo'p. Mavzuga aloqador bu suhbatni savol-javob ham qilamizmi? Savol-javobki. Qozonlar bundan oldingi panamizda biz mutahhirlarga qarshilar bildirsdik ular. O'shanda ular qavraz olgan kor qilishligi, ohod hadisdan olmasligi e'tiqodda. Bir necha vajhlar bor. Qabr azobi to'g'risidagi hadislar mutawatirmi, ohodmi? Bizda ohod. Ohodda qabr azobidagi bu hadislar aksariyat ohod hadis bo'lgan. Lekin ma'no mutawatir. Ha. Xo'p. Qabr azobidagi mutawatir bo'lgan hadislar ham bor-da. Mutawatir bo'lgan tafsirlar bor. Masalan, Qur'oni Karimda o'sha ziyoda kalimasi bor. Qorlamiz bormi? Va ziyoda kelgan. Alloh taolo bir ne'matni yoki bir azobni zikr qilib, orqasidan va ziyada degan. O'sha ziyada kalimasini ma'nosida qabr azobi ekanligi mutawatir tafsir bor. Ya'ni Qur'oni Karimning ishorasi bor. Qur'oni Karimdagi qabr azobi haqidagi ishoralarni barchasi zavohir, hali aytganimizdek. Ad-dalailil lafziyya, lafziy dalolatlar uning ichida. Lekin tafsir Ibn Abbosdan bor va ko'p sahobalar 20 ga yaqin sahobadan rivoyat bor, o'sha ziyoda kalimasi qabr azobiga dalolat qilishligi to'g'risida. Endi ma'nan mutawatir to'g'ri, qamasi deyarli ohod, lekin umumiy ma'noni jamlasa, mavzular turli xil, umumiy ma'no mutawatir. Buni inkor qila olmaydi. Shuning uchun hadislarni inkor qilsa, sihhatini, ma'nosini ham inkor qilsa dindan chiqib ketib qoladi. Lekin qabr azobi ohod bu deb inkor qilsa, gunoh kabira, ahli bid'atga chiqib ketadi, mutazilaga o'xshagan. Bugungi kundagi hizbiylarga o'xshagan, lekin kofir bo'lmaydi. O'sha suhbatlarga borganda nomlar o'zlar boryapsiz-ku hizbiylarni. Ular nima savol berib, nima bilan munoqasha bo'lib qiynashadi. O'sha praktikasini aytib bersangiz, biz o'z malaka hosil qilganimiz yaxshi bo'lardi. Hizbiylarda deyarli savol qolmagan hozirgi kunda. Chunki hayot ham, tajriba ham, ular bosib o'tgan yo'l, da'vo qilgan narsasi ham zafar topgani yo'q. Maydonda birortasi ko'zga ko'ringan, ummatni ergashtirishi mumkin bo'lgan bir narsaga erishgani yo'q. O'zi ham boshqalarga aytgan va'dasi ham rost chiqqani yo'q. Ularda savol yo'q. Ular bilan mana bahsda qalay, men zo'rmanmi, chiq deyilgan vaziyat yo'q. Iloji boricha ularni boshini silab, rahmingiz kelib, birodar, do'stim, to'g'ri mazlum bo'ldingiz, qiynaldingiz, hayotdan orqada qolib ketdingiz, nima yordam sizga kerak degan ma'noda gapirilyapti, xolos. Ba'zan men suhbatlashganlarim ichida yo bitta yo ikkita odam bilan gaplashdim, ozgina usulni biladi. Andijonda gaplashdim, usulni biladi. Faqat noto'g'ri tushunib qolgan. Usulni bilib o'qigan, noto'g'ri ketgan. Xuddi mana Hafizullohning o'zi 20-21 yoshimda deyapti, shu hizb tahrirni haq deb bilganman deyapti. Shu bilan ketgan. Bitta narsaga qotgan, shu bilan ketgan. Keyin o'qib, o'rganib, bunga ahli ilmlar samimiy tushuntirgandan keyin u noto'g'ri tushunib qolganini anglagan. Bu samimiy bo'lsa anglaydi, tushunadi. Samimiy bo'lsa. Endi ularda mavzular o'zi ma'lum. Xilofatni o'rnatishimiz kerak deydi. Buning uchun bir jamoat bo'lishimiz kerak deydi. Xilofat haqida istahlafa kalimasini shu xilofat o'rnatishlikka dalil qilib olgan. U dalil emas u. U dalil emas. Hozir biz o'lsak, bizdan keyingi avlod bizga istahlafa bo'ladi, bo'ldi. Qur'on o'sha nishora qilyapti. Bular yo xalifa o'rnatishimiz kerak. Istahlafa istaf ala bobidan xalifani talab qilish ma'nosi. Talab bobi deb olgan bo'ldi. Keyingisi jamoat bo'lishimiz kerak. Degan. Valtakum minkum ummatun. Bu oyat bularga nozil bo'lgan ekan. Shunaqa deb olgan. Shuni ishonib olgan shunga. Va eng haqiqiy jamoat bizmiz degan. Endi
Bular haqiqiy jamoat bo'lib olgandan keyin, ya'ni qo'shtino ichida haqiqiy jamoat bo'ldi deydi. Ulardan boshqa haq yo'q. Faqat shular haq. Yaxshi e'tibor bersangiz, qolganlarni kufrga ham ayblaydi bular. Munofiq, kofir qanaqa oyat kelgan bo'lsa, o'sha o'zidan qarshi qizbi tahrirga qo'shilmaganligi ishlataveradi. Buni bilib turib gaplashsangiz foydalidir, foydasi bor. Keyin o'sha valtakum minkum ummatun biz o'sha jamoat bo'lib oldik degandan keyin endi ergashganlari Hizb-ut Tahrir va'da bergan narsaga erishmasa ular tazyiqqa uchrayapti, zolimning qo'lida ezilyapti, urilyapti, quvilyapti, qamalyapti. Bundan qanaqa qolib chiqib ketamiz desa, hamma azoblangan, qiynalgan sahobalarni bularga misol qilish boshlaydi. Qanaqa chiqib ketadi bundan? Shunaqa xalqaki dinni o'rtasi tushungan odam har birta kaltagi uchun jannat umid qilib o'tiraveradi. Tushundingizmi? Shu devorni, shu noto'g'ri tushunchani to'g'ri tushuntirish kerak ularga. Menga aytibdi o'sha usul bo'yicha bittasi. Agar haq bo'lmasak, deyapti, 20 yil bunaqa azoblanmasdik, deyapti. 20 yil azoblanishligimizni. Ha. Suhbat qilgan paytingizda men 16 yil mo'ch o'tirdim. Ha. Deyapti. Men aytdimki, tarixda ha, o'sha haq ularga nisbatan qilingan munosabat ularni botil aqidasini haq ko'rsatib qo'ygan ularga. Chunki haligi gap bordi. Ammor ibn Yosirni azoblangani, Bilol Habashiyni Ahad Ahad deb yotganlari radhiyallohu anhu majma'in, Sumayyani halok bo'lganligi, Yosirni halok bo'lganligi, hamma qiyinchilik, Habbob ibn Aratni badallarini tilka pora qilib tashlashganlarga, hammasi bularga tushaveradi o'zini xayolida. Lekin ular haq yo'lda unga borishdi. Sen avvalo o'sha boshi mantiqiy uzviy bog'lab ber. Qayerda istahlafa kalimasi xilofat o'rnatish haqida kelgan? Qani osh tafsirlarim desangiz, bittasi tafsir o'qish bilmaydi. Muallimi soniyni o'qib, qizib bo'lganman deydi. Ha, muallimi soniyni sharhi ham bor, uni o'qi. To'g'rimi, unda yozib qo'yibdi desangiz, sharhi bormi deydi bittasi. Shunga ishonadi shunga. Demak, o'shunaqa boshidagi qo'shtirnoq ichida sal qo'polroq bo'lsa mayli kerak, butni sindirish kerak. Birinchi but oyatni noto'g'ri tushirib olgan. Istahlafa kalimasidan xalifa o'rnatish tushirib olgan. Keyin valtakum minkum ummatunni ochiq oydin aytdi. O'sha xiziblarni ukrayinda o'tirgani. Nima dedi? Mana shu xizib bo'lishlik vojibligini dalolat qiladi shu dedi. Mana shu oyat xizib faoliyatini vojib ekanligini va bu bilan bir jamoat shug'ullanayotganligini endi qo'pol qilib aytganda mana shu oyat xiziblar uchun tushgan dedi. Ma'noni shuni aytdi. 1953 yilgacha yashaganlar bu oyatga amal qilmagan bo'lib chiqdi. Ijtihod qilgan ekan. Taqiyiddin Nabahoni shu oyatni ijtihod qilgan, topgan ya'ni boshqa odam topolmagan uni shu topgan. Shuning uchun mujtahid mutlaq deyishadi. Hech kim aytmagan fikrda bu. Endi Taqiyiddin Nabahoni bularchalik juda anaqa bo'lmagan. Biroz baribir u odam azhar ko'rgan. Atrofida katta-katta ulamolar bilan bahs munozaralar bor u odamni. Ya'ni yuzma-yuzmasu ko'rgan ya'ni. Uni gaplari o'zi tirik bo'lganda balki nimadir deb aytardi, lekin undan keyingi odamlar shunga o'tib ketdi. Demak, o'sha boshlanishida dalil keltirish kerak. Kel. Xo'p, xilofat o'rnatish mavzusi nima o'zi islomda? Xilofat o'rnatish mavzusi bor. To'g'rimi? Nuril yaqinda to'rtta usulni aytgan. Nuril yaqinda o'qigan bitta hamma. Va xilofat o'rnatish masalasi vojib masalami desa, yo'q. Vojibga olib boruvchi vojiblardan. To'g'rimi? Vosita masalasi bu. Endi vositani g'oya qilib olgan odamlarga uni vosita ekanligini tushuntirish birinchi. Agar bu bahsga kirsa, hozir aytyapman-ku, Hizb-ut Tahrirni o'sha bir etap bechora qadrdon do'st birodarlarimiz edi shular. Shu millatni eng qaynoq yoshlari edi, samimiy, xolis millatga, ummatga xizmat qilaman deb yurgan edi, ularni changaliga tushdi. Nima bo'ldi? Umr, hayot, fikr, dunyoqarash, tushuncha hammasi isrof bo'ldi. Endi bularni hozir chiqib gaplashsangiz, aksariyati oilaviy muammolar bilan o'ralashib qolgan, ya'ni
hayotga integrallashish, pul topish, hayotini davom ettirish uchun harakatda. Fikr dunyo qarash o'zimga qoldi men. Men hech kimga gapirmayman deyapti. Gapirsa ham olmaydi lekin hozir hech kim. Chunki u odam bilan ikki og'iz gaplashsa, yosh bola undan o'tib ketib bo'lgan, 20 yil oldinda yuribdi. Ular inqirozga uchradi. Endi lekin yangi masalan bittasi chiqsa, men doim samimiy aytayapman ularga bahslashganda. Hozir isbotlasanglar, Qur'on, sunnat, salaf ummatni fahmi bilan Hizb jamoasining yo'lini haq ekanligini isbotlasanglar, hozir ergashaman. Ya'ni bahsni usuli bu. Hozir ergashaman. Chunki buni xilofat mavzusi bo'lsin, Qur'oni Karimda bular dalil qilayotgan oyatlar bo'lsin, deyarli barchasini tafsiri bilan yod bilaman. Masalan, qo'rqmasligimning sababi shu. Tafsiri bilan nechta tafsir bor? Tabariy bor, Qurtubiy bor. Masalan, Sa'diyning tafsiri bor. Hattoki Zilolda nima deyilgan, hatto Ibn Taymiya nima degan. Bahsni mobaynida, ya'ni ishlatganingiz uchun esda qolish oson bo'ladi. Doim bahsda ishlatib kelganmiz. Shuning uchun bu gapni gapirsangiz yo'q. Agar mabodo chiqib qolsa mavzu shu. Mavzu shu. Samimiy bo'lsa, siz bilan to'g'ri kelishib gaplashsa, ular ahli sunna emasligi ma'lum bo'ladi. Ular oyatni o'sha asl 3 asrda aytilishi kerak bo'lgan masalaga bog'lamasligi, yangi fikr ekanligi. Qur'oni Karimda, hadisi shariflarda İslom aqidasiga, e'tiqodiga tegishli masalalarda yangi fikr aytgan odam ahli bid'at bo'ladi. Chunki islomni aqidasi shakllanib bo'lgan. Tushunchalari shakllanib bo'lgan. Bismillah. Hop. Onlar ben buraya ikilemde şu banyol damlarla hudutta biriktirilken de bunlara kaçmaya geldiler artık ilgi var akılındı. Var yanımızda şu sizi geçen aynen şu hılafet meselesini hadisi min ba'di selefun amen hilafı hadisi var uşanı silahı ahire geç işletmeyizler. Allah bana da gülen halifeliğine halifelik oladı. Yakında İran bu kaladı diyetti. Mahmud Temin işte dedi. Ne olur? Çamanda şuna. Bizden Hüseyin Mahmud bir tane bakısı o biliyordu da ona Ukrayna'da geldi. Allah ve adakı yani şu halifelik. Hazretin kitabından uçlu o geldi. Yani. O yüzden tamam mı ben dedi ona. Hazret diyen Mahmud işte. Hazret de şu kaysi kitablarını emretti. Şöyle de açık hattı, açık hattı dedi. Her bir Müslüman kendileri hayatı, yani İslami hayat, halifeli hayatı buluştuğunu taraftarı buluştuğunu degan ekan. Gördüm ve okudum. Özge prof vardı, bizge yetiyor. Lafet meselesini çukurluğa olur geldi. Hop. Şunturuş Hadis sharifda kelgan, mendan keyin 30 yil xilofat davom etadi degan hadis bor. To'g'ri, u hadis o'sha yerda to'xtab qolmaydi. Xilofat haqidagi voqealar hammasi kana yakunu bilan kelganda, amr siyg'a bilan kelmagan. Amr siyg'a bilan, buyruq siyg'a bilan o'rnatish, vazifa yuklash ma'nosida kelmagan. Keyin amirliklar bo'ladi, tug'atlar bo'ladi, zolimlar bo'ladi, undoq bo'ladi, bundoq bo'ladi deb aytganlaridan keyin oxiri summa takunu al xilofatu kelgan. So'ngra xilofat bo'ladi. O'rnatadilar emas, o'rnatinglar emas, bo'ladi. Bu hadisni yana boshqa joyda summal xilofatu ala minhajin nubuwa kelgan. O'sha yerda ham takunu hazf o'zi. So'ngra minhajun nubuva asosida xilofat bo'ladi ya'ni. Bo'lishligi bashorat bu. Bashorat Alloh taolo nima dedi? Ra'd surasida a'udubillahi minashaytonir rojim. Innalloha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Innalloha la yughayyiru
yugayir kelimesi, la yugayiru kelimesini faili Allah Teala özüge nisbet verdi. Özü mutlak fail Allah da, lakin özüge nisbet verdi. Uşa, thumma tekunu al khilafatu bir hil şu. Sonra Allah Teala khilafatını keltiredi. Min hacin nubuva esasıda. O khilafat İmam Mahdi boladı. İmam Mahdi keledi. Ungacha o'shalarga savol berdim ben. Shuna qisqa aytayotgan gapni gapirgan ba'zilariga. Xo'p, Usmoniy xilofatmi dedim? Ha, xilofat dedi. Ha, xilofat dedi. Asli xilofat emas Usmoniy. Usmoniylar xilofat emas. Chunki xilofat sharti nima edi? Quraysh bo'lish kerak. Imperiya bo'lgan. Ular o'sha davrda saltanat bo'lgan. Ve amirlikini, hilafatlikini özlerine nam koyuşken o aslı İslami istilah bilen karalsa o hilafat mas o. İslami cemaat bugün, ha, İslami amirlik bugün. Muaviye raziyallahu anh Umaviye ha? Uşan için Muaviye raziyallahu anh'ın halife değil miydi? Muaviye raziyallahu anh'ın birinci padişah değildi. İslam ümmetinin içinde. Birinci kademdeki padişah. Uşan için o kişinin en adaletli padişah deyildi. Halife deyip namlana uğradı. Halife deyip namlanıştıkta namlan yok. Osmaniye hilafat diyem hilafat değil yani. Lekin İslami istilah bilen kararsa hilafat mez. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anhu hilafatke yenge sayla bul yapken peyti de ansarlardan hem bir cemaat çıkıp özlerinin namzadını koydu. Doğru mu? Koygen peyti de Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh nima dediler? El hilafatu min Quraysh dediler. Mana bu hadis mutawatir. Mana shu hadis mutawatir hadis. Hamma keyin ha dedi. Quraysh'tan bo'ladi xilofat dedi. Xilofat Quraysh'tan bo'ladi. Tamam. Bir katta jamoat nomzodini oldi. Chiqib ketishdi. Hazrati Umarga katta jamoat, Hazrati Abu Bakr Siddiqqa katta jamoat qo'l berib turgan edi, siz orqangizdanmiz deb Hazrati Umar Abu Bakrga qo'l berdilar, ketdi ish, o'xshab ketdi. Abu Bakr Siddiq o'tib ketdi. Ijtihodiy masala edi bu haqiqatda. Ijtihodiy bo'lmasa tayinlardilar, mendan keyin san dedilar. Ishoralar bor, aniq tayinlash yo'q. Hazrati Umar min Quraysh, Hazrati Usman min Quraysh, Hazrati Ali Quraysh, İmam Hasan, İmam Husaynlar, Quraysh derler. Bularını, hilafatı, bütün İslam ümmetini içi de, menden ki hilafat 30 yıl degen hadiske izme-iz düşedi. İzme-iz, ahirge 6 ay bilen 30 yıl boladı. İmam Hasan, he. He. 30 yıl boldu, tamam. Ondan keyin padişahlık başlandı. İmam Muaviye'den başlandı. Padişah, ukşinem halife degen davrdaki adamlar, amiril mu'minin degen. Hamma bu anaqaga nisbatan bu gap gapilaveradi. Ayyubiylarda bo'ldi, bu Saljuqiylarda bo'ldi, Usmoniylarda bo'ldi. Lekin Usmoniy undan keyingilari Quraysh emas. Ular o'sha vaziyatni nazoratga olish uchun kuch bilan bu narsani boshqarishlikni o'zlariga vojib deb bilgan, vojib deb bilgan. Nuril yaqinda, Nuril yaqinda. To'rtta shartdan bittasi shu. Vaziyat parokanda bo'lib ketdi. Xalqni sistemasi yo'q. Nima qilinadi desa, kuch bilan bo'lsa-da ushlab turilgan sistemaga bo'ysuniladi. Boshqa iloji yo'q. Chunki sistema bo'lmasa, xalq bir-birini go'shini yeydi. Odamlarga qonun kerak, qonun kerak. O'sha qonun bor jamiyatda yashash vojib bo'ladi. Qonunsiz jamiyatga chiqib olib men islomda yashayapman degandan ko'ra. Nimaga qonunsiz jamiyatda islomni tushunmagan odamlar o'zlariga islom nomini berib oladi-yu, lekin qatlni, qotillikni ular jihad deb nomlab oladi. Keyin mol, jon, nomus toptaladi. Toptaldi-ku. Tarixda ham bo'lgan shu narsa. Shuning uchun Muaviya radhiyallohu anhu mana shuni ijtihod qilgan u kishi. Men degan bunga haqliman deganlar. Undan keyingilar ham shu, undan keyingi hammasi ijtihodlar ham shu. Adolat qilgani adolatiga ajr oladi. Zulüm kıyanı zulmüge ceza aladı. Sahabelerden keyingilerigi gap bu. Lekin sahabeler hakkıda tilimizi ne kılamız? Diyemiz. Ular hakkıda ihtiyat bulamız. Ana ondan keyin, keyin hilafat buladı dediler o hadiste. O şey İmam Mahdi'ye işare. İmam Mahdi hakları da ismi
ismimga dadasini ismi dada otani ismiga to'g'ri kelishligi va Qurayshdan bo'ladi deganlar. Qurayshdan Rasulullohning avlodlaridan bo'ladi. Ha, sallallohu alayhi vasallam shu o'sha holat shu. Endi Huzayfatul Yamoniyning hadislari bor. O'sha hamma yaxshilikni so'raydi, men yomonlikni so'rardim. Undan saqlanish uchun deb so'rab-so'rab keyin yomonlik bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Keyin yaxshilik bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Unda ozgina duxon bo'ladi. Undan keyin nima bo'ladi? Bunday bo'ladi, unday bo'ladi deb kelib-kelib oxirida shunaqa davr bo'ladi. Jahannam eshiklari oldida duotlar bo'ladi deganlar. Da'vatchilar da'vat qiladi, kim ijobat qilsa jahannamga ketadi. Deydilar. Deganlarida Huzayfa aytadilarki, o'sha paytni topib qolsak nima qilaylik degan. Ha, sahih hadis bu. O'sha davrga tushib qolsak nima qilamiz deganda payg'ambar alayhissalom sen imom va jamoatni lozim tut deganlar. İmam va jamoat. İmam kim? Rahbar. Ya'ni xilofat shu asli. Xilofatni lozim tut. Bu masala 30 yil ichida ham bo'lib qolishi mumkin edi 30 yildan keyin. Undan keyin mana oxirgi davrga kelganda ham bo'lib qolishi mumkin. Huzayfatul Yamoniy uni ko'rishi ham mumkin yoki u kishining tilidan bizga dars. İmamni yo jamoatni lozim tut. Huzayfa nima dedilar? İmam jamoat bo'lmasa-chi dedilar. O'rnimiz hozir. Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha davr ya'ni so'roqni javobiga aynan nima deyishlari kerak edi hizbiylar haq bo'lsa. Xilofatni o'rnatasizlar, bir jamoat tuzasizlar, xilofat qilasizlar dermidilar? Derdilar. Demadilar. Nima dedilar? Hamma firqadan ajrab chiq dedilar. I'tazil al-firqa kullaha dedilar. Firqalarni hammasidan ajrab chiq dedilar. İldizni chaynab bo'lsa-da ularga qo'shilma dedilar. Ya'ni xilofat bo'lmasligi ham mumkin ekan-da. Xilofatsiz zamon ham mumkin ekan. O'shunaqa zamon bo'lgan paytda jamoat tuzib olib xilofat o'rnatamiz deyish bo'lmagan ekan. Yuqoridagi hadis summa takuna al-khilafatu bilan mana bu hadisni ulamolar ko'rsatadi mana. Shunaqa holat. Endi bu degani haliga hazratli kitoblardagi ochiq xatdagi gap hazratli gap emas u. Yusuf Qarzoviyning gaplari. Yusuf Qarzoviy ochiq xat yozganda eshitga raddiya yozyapti-da. Bütün dünya ulamolarini qo'li boribdi. Yusuf Qarzoviy aytibdilar. Ha, o'shunaqangi xilofat bo'lishligini biz ham xohlaymiz. U maqsad islomiy hayot har bir musulmonning orzusi. Ya'ni islomiy hayot deganda sizlar faqat qatlni, odam o'ldirishlikni, odam o'g'irlashlikni, birovni yurtiga borib bosib olishlikni tushunyapsizlar. Bu emaski demoqchi u kishi. To'g'ri maqsadingizlarda shariatni orzu qilish, hammaning orzusi bu. Demoqchi, shuni aytibdi u kishi. Lekin buni ular o'zlariga kerak joyini olib, mana biz de ulamolar shunaqa degan-ku deb. Xo'p, o'sha hazratning shu gapini o'z hazrati gapi deyapti. To'g'ri derkan. Boshqa gapini ham ol, g'izib xato degan gaplari ham bor. To'g'rimi? Nimaga uni olib buni olmayapsan? Ha, bu gap to'g'ri ekan. Xo'p, sen g'izibdan ham chiq bo'lmasa. Unaqa gaplari ham bor. Alohida kitob yozdilar, din nasihat deb. U birodarim deb yozdilar. Ular bizni birodar demayapti. Biz aytamiz, lekin birodarimiz ular. Adashgan holatdagi odamlar. Asosan shu zulm ko'rganligini yuzlar ham, o'zi tutishlar ham shu faqat. O'sha noto'g'ri tasarruf bo'ldi. O'sha paytlarda mana ustozlar biladi, hazrat bilan birga o'qigan paytlarimiz, hazratni qo'llarida o'qiganmiz, ko'pchilik bitta ahli ilmlar. Ularga ularni o'sha adashgan toifalarni ulamolarni qo'liga topshirib qo'ysa, 3 oyga bormaydi. To'g'rilab qo'yishadi. Samimiy bo'lsa. Yo, biz o'zimiz hal qilamiz deyildi-da, ularni tazyiq qilindi, bir ma'noda zulm qilindi. Va buni ular kutgan edi. Chunki e'tirof bo'lib qoldi hamjamiyatda. Butun dunyo hamjamiyatining ichida Hizb-ut Tahrir jamoasini go'yo O'zbekiston e'tirof qildi. Ularni qamab xavfli deb o'yladi. Xavfli emas ular. Hech narsaga arzimaydigan g'oya. Hech narsaga arzimaydi.
Ben bir hizbi bilen yaplaştım. O ançı bugün bugün. Siz dedim, Hizb-i Tahrir cemaasını köp cemaalarını organıp kiyin tanladınız mı? Salıştırış buluş gerekiyor, doğru mu? Ya ki köçeğe çıktınız, robar oyunuzdan şu çıktı, şunu kabul kıp getirdiniz desem, şu ikincisi dedi. Ne okuyken istesem, uyan muallim-i saniyeni okuyken. Şarkı böyle. Başka kitap okumaya kiyin? Ulan bu şefette koparımcılık hareket etti, adli cinayetçiler kanasa doğru olarak da doğru siyaset düşünülmesi. Ya kanaş, cinayet kıyken, kısa, kanı geldi, fütle muhamma kenası var. Topu doğru. Faaliyet kılıp nimedir kısa, o kanun kameydi onu. Çünkü halge etkenimizde kanun üstü var bulsa, millet tinç yaşaydı. Bitti cinayetini aldı alınsa, 40 yıllık celanı aldı alıngen. Hadiste, bu bir kere gelmez. Topu doğru. Lekin fikri düşünce böyle, ben hizbiyman dese kamavarış doğurmaz da. Fikirde kamar mıydı? Notoru da uşa. Uşa ularını kara kadar resmi tanalgen gibi kaldı. Ki onge ettim ben, hop. Lekin ben sizge şunaka fikirlerini ettemem dedim hazır. İhvanlı şunaka fikirleri var. Hizb-i Tahrir onu aldı da yaş bala bu kaladı da. Uşa ihvanda bu siz tellegen fikirlerden çandan çandan fikirler var. Lekin Ahl-i Sünnet ve Cemaat onu yapmamı yaptı. Demek ki Ahl-i Sünnet ondan hem üstün duradı. Ahl-i Sünnet millette öyleydi. Halk ne öyleydi? Geleceğine öyleydi. İslam'ı öyleydi. Öyleyeni için köp narsalarga sabır kıladı ve gelecekte galaba kıladı şu. Sizler ne kadar yapsınlar? Yeni de galaba kılıyken İslam'ı ayakı gekeli balgabına uğruyu yapsınlar. Demek ki uğruyu yapsın desek, ben hakkım ben de yapsınlar. Ne oluyor? Ne doğru, soruşturuş, yani mantıklı soruşturuşu ne doğru. O zaman şeylere, hazır şöyle katkı yollayanları, asasen böyle diyalog diyen, böyle diyen adamlar, geçeyen bu düşüğü doğrusu ne geldi, ben geldi, o yetiyordu ki, eğer dedi, takvimde Nebuhani hazır tırılıp keser miydi? Şu yolu, ne doğruluğa gelip yeterken bozu, ben hakkıyım ben. Şaka. Samimiymez de? Evet, samimiymez. Yani bitti fikir. Halbuki fikir manası da. Şahsi fikir her bir adamda buluşluk hakkı var, hukuku var. Ha? Hürriyet-i tabir deydi. Onu ifade kılış, özgürlüğü, yani erkilliği. Haklıgen fikirde yürüyüş, erkilliği tamillenedi. Bütün dünyada. İslam'da hem tamillenedi. Şahsi fikir buluşu mümkün. Lekin şahsi fikirini indi başka bir adamda bu din deyip ayç başlansa, şimdi onge İmam Maturidi meydana çıkardılar. Tohta deydiler. Sen din deyipsen bu şahsi fikrin bu senin. Hizb-i Tahrir'ini hak deyip biliş şahsi fikri bunu. Bile vursun, ben köprüçü eğitim ben. Kurbağana huda deyilgeller var misal için. Filge sıkın yetkeller var, malge sıkın yetkeller var. Şahsi fikir bu. Onu şahsi fikir bu. Bu yem, uşa bir topun edigenlerse Hizb-i Tahrir hak deyipkeller, Hizb-i Tahrir degen butni yasa vagen, çünkü sıkını yürüptü özü. Biraz kopal tabir bu. Lekin, mağzı şu. Ayet yaptı bana. Hizb-i Tahrir'in muassisi. Taqiyyid-i Nebahani tırılıp gelip hata diyorsa, yok deydi. Ben onge mergeçim ben deyip. Çünkü o but kılıp yasa vagen onu. Uşenge topunu yatıptı. Ayet bakış ki, şahs etibar diyemezsin. Hafızullah kaçtık o diyemezsin. Hı. Oysa etraf kıldılar. Müracaat, bayanat verdi. O, ben de yaptı, şahs yakalanma hakkında onun sözü itibarlıydı. Yani, taklidinde bahane şu yakalı, kendisi şahsiyeti itibarlıydı, onun fikirlerde itibarlıydı benim için. O şey fikirler dini asas bilen sugarılgen de yine itibarlıydı. Şunu işten çıkarmasılık gerek, şunu etmek için ben. Fikirler dini asas bilen sugarılgen de yine itibarlıydı. Es-senedu minad din. Unzuru amman ta'khuduna dinakum. Kimden alıyoruz biz dinini biz? Fes'alu ahla'z-zikri in kuntum la ta'lamun. Bular dalil bular. Bu abrorni taqidin nabahoniyni gapi emas. Daliller bular. Bu gapni aytganlar oddiy odamlar emas, ahli sunnaning muassislari bular. Agar sanad bo'lmasa, xohlagan xohlaganini gapirardi. Abdulloh ibn Muborakni gaplari. Sanad o'sha sanat nima o'sha? Siz fikringizni aytayotgan dini terminologiyangizni bog'lab berish. Yuqoriga bog'lab bera olganingizda din bo'ladi u.
bo'lmasa ahli bid'at bo'ladi. Ahli bid'at bo'ladi. Inil hukmu illa lillah bilan musulmonni o'ldirish fikri xavorijlardan tattepada yo'q. Xavorijlar u oyatga yangi ma'no aytgan odamlar. Musulmonni shu oyat bilan o'ldirsa bo'ladi degan faoliyatga yangi bid'at tushunchani tiqqan odamlar. Ahli baytdan boshqadan hadis obo'lmaydi degan fikr. Ahli shiyalardan kelgan. Ular ham dalil keltirgan Qur'ondan. Nima degan? Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahlal bayti deb tafsir qilgan. Bu tafsirni suyanchig'i bor. Zikr payg'ambar alayhi salatu vasallamning sharaflari to'g'risida Qur'onda oyatlarda bor. Zikr Rasulullohning ahli baytlari haqida. Sizni zikringiz zikr qilindi Qur'onda. Ya'ni payg'ambar alayhi salomning zikrlaridan tashqari ahlal bayt ma'nosi ham bor zikrni o'zi. Ahli bayt ma'nosi ham bor. Qur'onda shunga oyatlar bor ishora qiladigan. Xo'p, lekin ahli baytdan boshqadan so'rab bo'lmaydi degan gapni shiyalar aytdi. Ungacha yo'q edi debdi. Ungacha yo'q edi qancha sahobalardan kelib ta'lim olishgan. Ya'ni nima demoqchimiz? Fikr fikrligicha qolaveradi, lekin uni din deb atrofga targ'ib qilib, tashviq qilishligi dalil talab qiladi. O'shanda nima bo'ladi? Ularning fikri izolatsiya bo'ladi. Nima deydi? Ihotalanadi. O'zi ihotalanadi. Tashqariga chiqarishgan zohoti tashqarida siz turibsiz. Tashqarida ahli sunna val jamoani asoslarini himoyachilari turibdi. Ko'karmaydi ular. O'sha joyda ihotada qolib ketadi. Ko'karmaydi. Mana shu bizning usulimizda asos, raddiyaning asosi bo'lish kerak. Qadimgi kitoblarni ko'ring, raddiya yozmagan ulamo yo'q. Bu ham havas emas lekin. Ko'p odamlar e'tiroz bildirdi, masalan, ba'zi o'rinlarda-da havas emas. Chiqib olib hamma bilan raddiyalashish. Qani hozir qiladigan ishlarimiz tiqilib yotibdi. Lekin hujum bo'lib yotibdi. Ahli sunnani asoslariga, imomlarni imomatiga. Ya'ni bizni diyorlarni dorul kufur deb aytishyapti. Mana buni bitta gapni oddiy qaralmaydi-da masalan, bitta gapni orqasidan natijalar kelib chiqadi. Natijalar. Dorul kufur degan gapni aytishga kim haqli? Muftiy haqli. Muftiy imomlar haqli. Va uni shaxsiy haqiqat haq emas bu. İslam asosida aytadi. Qayer dorul kufur, qayer dorul islom. Endi O'zbekistonni dorul kufur deyapti. Nima natija kelib chiqadi? Dorul kufur ketdi. Yer kofirlarniki degani. Bu joyi deydi, qaytadan fath qilishimiz kerak deydi. Fath qilishimiz kerak. Fath qilishlik uchun fath qilinadigan o'lkaga tashqaridan hujum bo'lsa, ichkaridagi musulmonlar u joydan hijrat qilish kerak. Endi hijrat vojib bo'lib qoldi. Hijrat qilmaganlar kofirlar bilan bitta hukmda bo'ladi. Uchinchi natija qarang. Hijrat qilmaganlar kofir bo'lib qolyapti. Ularga borib qo'shilmaganlar kofir bo'lib qolyapti. Oyatlar turibdi hammasiga. Alam takun ardullohi vasi'atan fatuhajiru fiha. Kimga aytilgan oyat? Lekin mana voqeaga qarasangiz bunga tushib turibdi. Ana tushunchaning noto'g'riligi din deb targ'ib qilingan zohoti atrofda muammo tug'diradi. O'sha muammo hozir o'sha bor. Bo'ldi. Endi alhamdulillah o'sha ko'pchilik tushunib yetyapti. O bu faoliyat atrofingizga dushman ko'payadi. U dushman keyin nomard dushman. Mard yuzma-yuz dushman emas. Nomard dushman. Qo'lidan kelgan ishni qiladi. Qo'lidan kelgan kofir qilmagan ishni qila oladi. Kofirga qilinmagan ishni sizga qiladi. Xavorijlar nima qildi Abdulloh ibn Habbobni? Ikkita savol bilan o'ldirishdi. Xotini homilador, "Oy, menga tegma" desa, "Sen bunga tobiysan" deb o'ldirishdi. Xotindan savol javob ham qilib o'tirishgani yo'q. Xotin erga tobi edi ishdi, fiqhni qarang. O'ldirishdi, bo'ldi. O'shaning uchun fikrlar gaplashganda shuni aytish kerak. Tamam. Sizning fikringizga qoyilman. Siyosiy qarashlaringiz, sizning shaxsiy qarashlaringiz, lekin qo'shilishga majbur emasman. Men qo'shilishim uchun menga Qur'ondan
hadisten ve salafını fahmadan dalil keltirish kerak. Salaf kim? İmam Maturidiler, Eş'ariler. Salaf bular. Salaf bular. Mesela İbn Taymiyye'den keltirsem olmaymiz aslında. İbn Taymiyye mesela bahsda yana şu narsa bor. Qarshingizda turgan odam ko'p murojaat qiladigan odamni yaxshi o'rganish kerak. Uni ham bilib qo'yish kerak. Ha, uni marjiyini bilish kerak. Va ularni o'z Ibn Taymiyaning o'zlarining gaplari bor. Ahli bid'at senga keltirayotgan matnni yaxshilab qaragin degan. Ahli bid'at o'zini bid'atiga dalil sifatida keltirayotgan matnga yaxshilab qarasang, raddiya o'sha matnda turibdi degan. Nimaga desa, ahli bid'at matnni to'g'ri tushunmagani uchun ahli bid'at degan. To'g'ri tushunganda edi, bunaqa fikrlamas edi. Ajoyib misol bor. Va ma ramayta id ramayta valakinalloha rama. Buni jabriylar misol keltiradi. Hamma narsa Allohdan, ha Allohdan. Biz robotmiz deydi ular. Mana oyat turibdi-ki, va ma ramayta id ramayta valakinalloha rama. Siz otmadingiz otgan paytingizda, lekin Alloh otdi-ku. Hamma narsani Alloh qiladi, deyapti. Matnni o'zi raddiya turibdi. Raddiya nima? Id ramayta. Otgan paytingizda, deyapti. Demak, otish huquqi bor bizda. Qaray, matnni o'zida turibdi, noto'g'ri tushunmagan ular. İhtiyor huquqi id ramayta oyatda turibdi, ya'ni. Otgan paytingizda otishlik nisbatini bari payg'ambarimizga beryapti Alloh taolo. Demak, nisbat bor bizda. Tanlov ixtiyori bor. Degandek. O'shaning uchun ularni ham o'rganib qo'yish kerak. Taqiyda Nabahoniyni ham yaxshi o'rganib qo'yaverish kerak ular bilan bahsda. Endi ularni Taqiyda Nabahoniyning fikrlarini evolyutsiyaga uchratdi ular. Dastlab boshqacha edi, hozir umuman boshqacha bo'lib ketdi. Hozir tepada janjal. Ato ibn Abu Rashta bilan, Rushta bilan boshqasi xilofatni talashyapti. Xilofatni emas, o'sha amirlikni talash qanaqa ma'noda? Abu Rashtani xato qildi deb yozyapti. Taqiyda Nabahoniyni yonida yurgan shogirdi bor ekan. Yonida yurgan tirik hozir. Ayman Zavohiri Yo'q, yo'q, Ayman Zavohiri Talibonlardan. Buning nomi esimda yo'q. Bu odam hozir raddiyalar yozyapti. Abu Rashtaga Suriya ishlariga aralashgani xato. Xizibning maqsadi manhaji buzilib ketdi. Xizib qurolga murojaat qilmaslik kerak edi. Har xil gaplarni gapiryapti. Ya'ni o'zlarida inqiroz. Bularni birortasi faoliyati ishga o'tgani yo'q. Qiziq voqea aytib beraman sizlarga. Qiziqmikin? Endi menga qiziq tuyuldi. Xayriya guruhlari ochilyapti hozir. Xayriya guruhi bor. Xayriya guruhlarida ana u Mehr Toshkent 2020 degan guruh. Endi o'sha narga Mehr Toshkent 2020 da biz faoliyat qilib turibmiz o'zimiz. Asosiy ko'ngillilar anaqa bizni endi shunda nazoratda boshqa narsa qilib turing deb. O'sha yerda nazorat turganimizga Mahmud Abdulmo'min Mehr Toshkent kirib o'tdi guruhga. Bular bir faoliyatni, ya'ni qo'llab-quvvatlaydigan odamlar emas. İslam ummati bulardan sariq chaqali foyda ko'rmagan, lekin faoliyat ichiga kirib o'tdi. Bular nima qilyapti ekin deb. G'irt quloq odamlar. İslam ummatiga tashalgan quloqlar. Quloqlar shuni nima uchun ular quloq deydi bizni? O'zi quloq bo'lgani uchun. Taktika bu. O'sha eski qadimgi chekistlarning taktikasi. Chekistlar aytadiki, o'zingni bildirmaslik uchun darrov boshqani quloq deyishing kerak deydi. Chunki faonaqa fikrni chalg'itish uchun. Ular quloqlar bular. O'zlari kimga xizmat qilayotganligini yo bilib bilmasa, qiyomatda o'zi javob berar, lekin toza quloqlar. Nima qilsa shu nima qilib turadi deganda, faqat kuzatyapti. Haqida nima qilsa, bu ham inqirozga uchragan odamlar, faqat biz o'zimizni atrofimizdagi yoshlarimizni, millatni asrab qolishlik uchun qo'ldan kelgan harakatni qilishimiz kerak. Natija Allohdan, bilamiz-ku. Natija uchun harakat qilinmaydi. Aqidada nima uchun qilinadi? Vazifa uchun harakat qilinadi. Hozir Alloh ko'rsatmasin, masalan, Yehova shohidlari to'polonni boshlab qolsa, kirib o'zini da'vatini boshlasa, ichimizdan kimdir chiqib qaytirish kerak ularga, raddiya berish kerakdi. Jim o'tiraverish oqibati oilangizdan evangelistlar chiqib qoladi, deydi Alloh ko'rsatmasin.
Natija shu buni u Afrikada qilishgan. Afrikada o'sha alaqa aytgan. Yevropadan bizga Yehova shohidlari keldi. Qo'limizga Injilni berdi. Ko'zingizlarni yumib duo qilinglar dedi. Injilni olib ko'zimizni yumib duo qildik. Ko'zimizni ochsak qo'limizda Injil yer ularni qo'lda yutdi dedi. Ularni qo'liga o'tib ketgan. Bizi ko'zimizni yumib uxlatib, mana shuna qilishga harakat qiladi. Shuning uchun buni oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Alloh taolo natija berar ekan. Beradi, natija beradi. Samimiy bo'lsa, xolis bo'lsa, hazrat aytadilar. Xolis bo'lsa ish yuradi. Xolis bo'lmasa kimdir nimadir tamasida bo'lsa ish yurmaydi. Yurmaydi. U qanaqadir soxta bo'lib qoladi. Qanaqadir odamlarga o'rnashmaydi ham. Qalbdan chiqmasa qalbga bormaydi ham. Samimiy xolis ketaverishga faqat xato qilmaslik. Xato qilinadi. Xatoni to'g'ri tahlil qilib, to'g'rilab ketish kerak. Bahsda kim yutqizib qo'yadi desa, bilmagan mavzuga kirgan yutqizadi, aniq. Nimaga falonchi hech qachon bahsda yutqizmaydi desa, hech qachon bilmagan mavzuga kirmaydi u. O'shaning uchun yutqizmaydi. Yaxshi e'tibor bering, dunyoda hamma joyda ko'ring, bilmagan mavzusiga kirmaydimi? Yutqizmaydi. Bilgan mavzuga kirgan uchun yutadi u. O'shaning uchun yaxshi o'zlashtirish kerak mavzuni. To'g'ri xotirlash kerak. Alvonda Nuril Firoshiga hadis bor. Shuni Al-Waladul Il-Firosh o'sha nasabni, naslni, naslni himoya qilish uchun kelgan hadislardan biri. Odatda zino ko'p ko'payib ketgan, zino orqali bola sobit bo'lmaydi-da. Nasab sobit bo'lmaydi zino orqali. Endi bir odamni nikohida yuribdi, bir ayol zino qildi. Bola zinodan bo'ldi. Hozir DNK degan narsa chiqib ketdi, boshqa narsa bo'lib ketdi-yu. Lekin DNKni ham yaqiniy ilmlardan deyilmaydi. Chunki xato ehtimoli bor unda ham. Xato ehtimoli bor bo'lganligi uchun nasab buzilib ketadi. Agar DNKga murojaat qilinaversa, faqat shu bilan anaqa qilinsa. Payg'ambar alayhisolatu vasallam chegaralab qo'ydilar. Nima qildilar? Al-waladu lil-firosh dedilar. Firosh nima? Nikoh shu. To'shak o'zi nikoh. Bola nikohida turgan odamga nisbat beriladi. Tug'ilgan paytda kimni nikohida edi, shunga nisbat beriladi. O'sha hali bugun kunlari bo'yda o'qib qolyapti ko'cha kuyda boshqa qilinganlar masalan, o'shalarga ma nasab sobit qilamiz deganmiz nima? Yo, endi nikoh bo'lmasa nasab sobit bo'lmaydi. Lekin kim bilan zino qilganiga aniq. Boshqasi aniq. Lekin ma'lum nasab sobit qilmaydi. Endi o'shani zinoni taftishi bor. Zinoni, masalan, nikohlar ichida Hanafiylarda qanaqa nikoh bor? Fosit nikoh bor. Agar siz aytayotgan narsa agar fosit nikoh bilan sobit bo'lgan bo'lsa, u nikoh sobit bo'ladi. Mahr sobit bo'ladi, nasab sobit bo'ladi. Fosit nikoh bor-ku? Fosit nikoh, nikohning shartlari topilmaydi. Kimligi aniq, masalan, guvoh topilmay qolishi mumkin, shunga o'xshagan narsalar bor. Buni ommaga tushunar-tushunmas foydalanadigan masala emas. Fosit nikoh, botil nikoh bor-a? O'zi umumiy botil nikoh bor. Mahr tayin qilinmasa yoki o'sha nikohning shartlari topilmasa fosit nikoh bo'ladi. Ikkalasining roziligi bilan zino u. Zino. Lekin fositligi nima desa, natija bor. Nikohdan natija bor. Nima bor? Nasab sobit bo'ladi, farzand sobit bo'ladi. O'shaning uchun uni o'rganiladi. Zinoni qattiq tahdid qilinaveradi-yu. Lekin nasab sobit qilishlikda nima? Al-waladu lil-firosh. Mana siz prozess ko'rsatuvchilar ichida bir savolda nima qilish kerak? Sobiq Samarqanddagi ko'p ishlatilgan bo'lsa, ichimizda yoshlar bor, boshqalar bor. Shular haqida ham o'z biri va natijada Turkiyada uchrashdim dedingizmi? Chaqirib kelmadi dedingizmi? Taklif qildi. U hozir holat qanaqa? Endi o'sha Sodiq Samarqandiy Turkiyada, men Turkiyaga borgan paytimda menga telefon qilib chaqirishdi. Ko'rishaylik deyishdi. To'g'ri ma'noda. Atrofda ko'pchilik bormang, undoq qilmang, mundoq qilmang dedi. Endi menda shunaqa anaqa bor. Mavzuni dialog bilan yetsa bo'ladi, har qanday mavzuni. Bu yerda yurgan paytimizda uni
atrofida yurgan bolalar menga har turli gaplarni yozib, raddiya ko'rishib gaplashmagan odam botir bo'lib qoladi, qahramon bo'lib qoladi. Ancha yozardi. Abu Hanifaga hadis yetib bormagan, Ominni Jahriy aytish masalalari shular haqida ancha bahslar bo'lgan edi. Turkiyaga borganimda u chaqirishdi. Men u haligi Yevropa tomonga o'tib keladigan joy bor Turkiyada. U yerda Muhammad Avvomi hafizahullohni ziyoratiga boradigan edik, bordik. Keyin qaytib kelguncha kech bo'lib ketdi. Keyin men o'zim yonimdagi bolalarga sizlar qolaveringlar dedimda, o'zim ketdim keyin bordim ularning oldiga. Borsam ular soat 2 ga kutib turganda endi peshindan keyin soat 5 bo'lib ketdi. Asr bo'lib qoldi. Asr o'qib bordimmi, asr o'tdi o'qidimmi, xullasda. Lekin shom o'tdi o'qidik. Bordik, borgandan keyin o'tirdik. Masalan, 12 kishimi o'tiribdi. Bu yoqda bitta odam, o'sha Said Ahmad degan bola bor. Rahmatli Nuriddin qozining o'g'li. Samarqandda o'tdilar yaqinda. Yonida Sodiq Samarqandiy, bu yoqda yana 5-6 ta bolalar, bularni tanimadim bularni. Bir ikkitalarini ko'rganman shu yerda. Ko'zga sig' ko'rinyapti, lekin tanimadim. Ha, Toshkentli, Shotli, O'zbekistonli bolalar. Bu joyda bitta odam o'tiribdi. O'tiribdi-da, to'satdan menga aytibdi-ki, biz mana O'zbekistondan chiqib ketganimizda zolim imomlarni dastidan deydi. To'satdan. Keyin men aytdim-ki, kim zolim, kim zolim emasligi odamni qarashiga ham bog'liq. Sizning nazringizda zolim bo'lsa, boshqa tarafdan qarasa, zolim bo'lmasligi ham mumkin. Desam, endi biz hayotimizda ko'rganmiz desa, ko'rganingizni gapiryapsiz dedim. Ko'rmagan jihatingiz ham bor-ku dedi. Desam jim bo'ldi. Keyin Sodiq Samarqandiy aka bo'ldi, to'xtang dedi. To'xtatishdi. Keyin aytdim. Yozuvda har narsa bo'laveradi dedim. Mana men keldim dedim. Kim bahs qiladi? Abu Hanifaga qaysi hadis yetib bormayapti? Kelinglar yoddan gaplashamiz. Ominni Jahriy aytish boshlasinmi? Bahs qilamizmi dedim. Desam yo'q dedi. O'tda o'tirgan ikkita bola bor edi. Abdulloh Gench degan bola bor, Akbar degan bola bor. Yomon bola emas. Axloqi yaxshi, chiroyli, menga zo'r muomala qilyapti, mehmondorchilikka yaxshi, mehmon qilyapti. Muomalasi zo'r, hech qanaqangi oshchi gap yo'q ularda. Hali bitta bola gapirdi, uni o'tkizib qo'yishdi. Keyin bular juda yaxshi muomala qildi oxirgacha. Men turibman endi, mabodo bahs bo'lsa qilamiz. Yoddan qilamiz, kitob yo'q mana. Yoddan qaysi mavzuda qilamiz masalan? Qaysi qachon biz xato qildik? Qachon bizki marjuh ekan? Marjuh rojih haqida gapirdik. Ana qaytdi. Adashmasam Said Ahmad aytdi. Yoki Sodiq Samarqandiy o'zi aytdimi? Aytdiki, biz dedi o'sha mazhab masalasida rojih deb bilganimizni aytsak to'g'ri bo'lmaydimi dedi. Rojih deb bilganimizni dedi. Yo'q dedim. Chunki siz rojih deb bilganingiz, siz ahli rojihlardan emassiz dedim. Rojih qiladiganlar ketdi, tugadi. U kim edi oxiri? Imom Marg'iloniylar. Undan keyin yo'q. O'zi mujtahidi mutlaq bor, mujtahid fil mas'ala bor, mujtahidi fil mazhab bor, ahli tarjih bor keyin. Ahli tarjih undan keyin yo'q unaqa. Ummat e'tirof qilyotgan. Qanaqasiga ahli tarjih bo'lasiz? Bu bir, ikkinchidan dedim. Bir xalq bir masalaga amal qilyapti, farazan marjuh. Bilamiz-a marjuh, ya'ni farazan u marjuh. Lekin aksar xalq amal qilyapti shunga. Nima bo'ladi desa, shu aksar xalq amal qilganligi uchun rojih bo'ladi shu. Nimaga? Nimaga desa, ko'p dalillari bor. Imom Malik nima deganlar? Madina ahlini amali deganlar. Madina ahlining amali rojih hisoblanaveradi. İmam Termiziy her bitta hadisini yoki 10 tadan 4 tasida 5 tasida oxiriga nima deydilar? Hadislarni keltirib oxirida nima deydilar? Sahobalardan, tobiinlardan bo'lgan ahli ilmlarning aksari shunga amal qilardi deydi. Amal ko'pchilik amal qilganligi farazan yuqoridagi dalillar quvvatli bo'lsa-da bu rojih hisoblanadi. Nimaga desa, aytdimki, nimaga? Nimaga o'zi zaif nargindan ko'ra marjuhroq? U rojih edi. Siz aytayotgan rojih kuchli dalildir. Masalan, Ominni Jahriy aytish masalasi aksar fuqaholar nazdida Jahriy aytadi ular. Biz maxfiy aytamiz.
ularni nazdida rojih u. Bizniki go'yoki marjuh. Bizning millat nima? Omon jahri aytmaydi. Nima bo'ladi desa bizda u rojih bo'ladi. Nimaga dedim? Desam javob yo'q. Chunki ittihod vojib. Birlik vojib. Birlik vojib. Birlik vojib bo'lgandan keyin bunga o'xshagan sunnat narsalarining marjuhi birlikka qo'shilib rojih bo'ladi. Tam bo'ldi, hammasi to'xtadi. Oshob kelinglar deyishdi, keyin oshidik. Boshqa mavzuga kirishgani yo'q. Said Ahmad nimandir aytdi, bir kitob masalasida anaqa qildi, bo'ldi. Endi hozir vaqt o'tdi-da, ularga men ta'na qilmayman. Yaxshi, bolalar yaxshi. Undan keyin nechta odam menga Sodiq Samarqandiy bilan ko'rishibsan, yozadi menga endi. Seni to'piga tiqib qo'yibdi, anaqa ekan, manaqa ekan dedi. Endi e'tibor beringman. Bittasi aytdiki, Sodiq Samarqandiyni oldida ko'rdik seni. Tizzalaring qaltirab, undoq qilding, mundoq qilding yozyapti. Men aytdim, o'tda yo'g'iding-ki san deyapman. Demak, o'sha yerda edim deyapti. Keyin o'sha Akbarga telefon qildim. Sodiq Samarqandiyning jiyani u. Shu bolani tanishmisan? Yo'q, bizdan emas bu dedi. Bizdan hech qanaqa gap yo'q dedi. O'sha o'tirgan odamlarimizdan birortasi shu kungacha men haqimda yoki o'sha majlis haqida o'zlarini maqtab, bizni yomonlab gap gapirgani yo'q. Bu ma'noda ularga rahmat aytish kerak. Samimiy. Ha, samimiy bo'ldi, tamam. Endi hozir yana bittasi Turkiyaga bitta bir kishi borgan ekan. O'tdi ushlab olishib uni endi qo'shtirnoq ichida ushlab olishib. Abroriy deyatgan emish. Ana abroriylardan bittasi kelib qoldi debdi. Desa xafa bo'libdi, nima bunaqa deyapsizlar desa. Sodiq Samarqandiyning oldida bahs bo'lgan ekan. Ovozlari yozilgan ekan. Yutqizib qo'ygandan keyin Abror Muxtor Ali iltimoslardan shu ovozni chiqarmanglar degan ekan. Desa hali unaqa bo'lishi mumkin emas. Desa kimgadir telefon qilibdi. Telefonda u tomondan kimdir, men bilmayman uni. U ham aytibdi, ha shunaqa gap bo'lgan, lekin omonat bo'lsin tarqatmaymiz, omonatdormiz debdi. Seni omonatingga tarqat, ko'raylik o'sha ovozni ko'raylik, eshitaylik. Men yozib olmaganman uni. Lekin farishtalar yozib qo'ygani aniq. Bu yerda shunaqa narsalar bor. Endi Sodiq Samarqandiyning vaziyati. Sodiq Samarqandiyning vaziyati Turkiyada darnak ochgan bo'lar, Ixlos Orkmi? Ha? Ixlos Orkmi degan darnak. Undan oldin Ixlos ilmmidi, Ihson ilmmidi? Abdulloh Buxoriyniki. Ihson ilmmi degan darnak bor edi. Uni o'rniga buni ochishdi. Darnak nima degani? Darnak o'sha bir tashkilot. Turkiyani milliy istixborot tashkiloti. Turkiyani xavfsizlik ya'ni kuchlari tomonidan nazorat bilan kuzatib turiladigan tashkilot. Endi hozir bu gaplarni gapirganimda boshida odamlar kuldi. Keyin ertak gapiryapti deyishdi. Keyin eshitishi boshlashdi. Hozir endi o'sha Suriyada yurgan, Turkiyada yurganlar meni so'kib yozyapti. Bu abror yaramas, kazzob, saroy mullasi, iflos, lekin to'g'ri gapirgan ekan deyapti. Tagiga. Aynı shunaqa bo'lyapti deyapti. Ya'ni bu faxrlanadigan gap emas, afsuslanadigan gap aslida. Bularni Turkiya milliy istixboroti nazorat qilyapti. Bulardan o'ziga kerakli darajada foydalanyapti. Keraksiz bo'lgan paytda maydondan yo'qotyapti. Abdulloh Buxoriyni kim o'ldirdi? Va shuni ham aytdim ularga. Abdulloh Buxoriyni kim o'ldirdi deyapman. Sizlar bilan gaplashib o'tiribman. Hozir Turkiyaning xavfsizlik xizmati uchun xatarli odamman men. Sizlarni boshingizni aylantiraman hozir ikki og'iz gap bilan dedim. Abdulloh Buxoriyni kim o'ldirdi? Ani palonchi pistonchi. Yo, aniq. Abdulloh Buxoriyni o'ldirishligini oldindan aytgan, milliy istixbora chaqirgan Abdulloh Buxoriyni. Aytgan, seni degan suiqas qilinadi. Amerika, Rusiya, O'zbekiston falon falon degan. Shunaqa odamlar kelgan, o'ldirasiz seni deyishgan. O'zingga qarab yurgan. Shu bilan ko'p o'tgani yo'q, bir hafta o'tmadi, bir haftada otib ketishdi. Xo'p, milliy istixborot tashkiloti Turkiyani, milliy istixborot tashkiloti dunyoda 10 talikka kiradi. 10 talikka juda kuchli tashkilot. Kim bo'lsa Turkiyaga kirib yotibdi, hammasini nazorat qilyapti. Ishi ham o'shatdi, hizbisi ham o'shatdi, salafisi ham o'shatdi,
tariqatan hamma o'shatdi. Lekin hammasini nazorat qilyapti. Nima uchun Abdulloh Buxoriyni himoya qilmadi? Savol berdim. Nima uchun himoya qilmadi? Asrab qola olardi. Oldiga 4 ta odamni qo'yib qo'ya olardi. Nimaga qilmadi? Chunki kerak emas edi. Missiya tugagan edi. Abdulloh Buxoriyni da'vatlari bilan Suriyadagi katta-katta janjallarga bolalarni chaqirtirib oldi. Qo'ldan kelgancha chaqirtirdi. Keyin butun hamjamiyatda Turkiyaga qarshi juda qattiq tanqid boshlanib ketdi. IŞİD bilan birga ishlayapti bular, IŞİD'ga aloqasi bor Turkiyani degan. O'sha narsani yo'qotishlik uchun bunga o'xshagan odamlarni tozalashdi. Tozalab o'zlari keyin rasman chegaradan o'zini askari bilan kirdi. Ularga yaxshi-ku masalan, ya'ni noqonuniy yo'llar bilan Turkiyani milliy istixborot tashkilotini manfaatlari uchun xizmat qiladigan askar foydaliku ularga. To'g'rimi? Bizdan borgan odam, bizdan bir bola ketdi deylik. Uni qurollantiradi, kiyimini beradi, qurol beradi, Suriyaga olib chiqib urushtiradi. Maqsadlari amalga oshadi, o'lib ketsa nima bo'ladi? Hech kim yo'q uni orqasidan yig'lab keladigan. Turkiyaga boshqariq mas'ul. Lekin o'zini aholisidan shu ish bo'lsa nima bo'ladi? Turkiyaga boshqariq bo'ladi. Ana bu boshqariqni oldini olish uchun bulardan foydalandi va ularga ham aytdim men, sizlardan ham shunaqa foydalanadi. Sodiq Samarqandda aytdiki, men dedi, men hech qachon dedi Suriyaga aloqam yo'q dedi. Ya'ni chiqarmaydi uni o'zini aytishi bo'yicha. Men bilmayman uni orqasida qanaqa bor. Keyin anaqani ham aytdi Abdulloh Zufarni. Abdulloh Zufar haqiqatda shogirdim bo'lgan, lekin dedi, nasihat qildim, omad dedi. Telefonda 1 soat nasihat qildim, gapimni olgani yo'q dedi. Ya'ni undan bariman dedi. Uni gaplari, tushunchalari menga aloqasi yo'q dedi menga. O'zi ustozi shu. Endi vaziyat shunaqa siyosiy ularni vaziyati. Siyosiy, ular bitta odam emas. Mana aytayotgan odamlar orqasida turibdi. Biz bitta o'zimiz harakat qilyapmiz. Hech kim yo'q bizning oldimizda. Ularni oldida hamma narsa bor. Hattoki MITdan maslahatchilari bor. Nimani gapirish kerak? Nimaga gapirmaslik kerak? O'zining salohiyatini chekan. Endi maqom oldi. Domlalar yaxshi biladi ular. Mana karantin vaqtidan keyin o'zingni ochini gapirish kerak edi. Endi namoz holida tuzatmasa, har xil namoz o'qilgan yarasa, soni ko'payganga o'xshab qoldi. Deylik, masalan, aralashish, ko'rishish, imkoniyat bo'lmadi odamlarda. Siz internet ko'proq ichkilik odam sifatida nima bo'lgan deb o'ylaysiz? O'zi ochilsa, masalan, oldin sal anaqa bor edi, senzura bor edi. Endi ochilib ketgandan keyin bu tabiiy. O'zi odatda ko'pchilik mendan ham boshqa joyda ham bollar, odamlar so'rayapti, shu zohiriga qarab baho berish. Men buning tarafdori emasman. Rafliyadan kim namoz o'qiydi, Omini Jahriy aytadi, bularga mana san vahobiysan, ana hozir vahobi kirib keladi. Ana san salafiysan deyish ularda raddul fe'lni paydo qiladi. Qaysarlikni paydo qiladi. Nima qilsa qilsin, kelsin bahs qiladigan bo'lsa o'tursin. Mening yonimda yurgan bir ikkita yaxshi tanishlarim bor, ya'ni savdogar bolalar, ko'chani bolalari. Namozxon ibodatli bolalar, paypoqga maqsadli yurar ekan. Yuradi. Men ko'rsam tortma demayman unga. Nimaga? Tortma deganim, men unga qanaqadir o'zimni fikrimni singdirishga urinadi. Lekin o'zi so'rab qolsa yoki shunaqa vaziyatlarda shunaqa narsalarni aytsa bo'ldi, qilyapti shuni, bo'ldi. Chunki ko'ryaptiki uning faoliyatida ilmiylik yo'q. Ilmiylik yo'q. Ko'rkoronalik bor. Ko'rkoronalikka ular tushib qolgan. Endi o'sha karantinda ichkarida o'tirdi hamma, boshqa qiladigan ish yo'q. Aksar odam uni buni tingladi. Haliginaqangi uslub bor ularda. Hali aytdim-ku, oson. Sodiq Samarqandini eshitsa, gap oson. Nafsga yoqadi. Yoqqani uchun olaveradi. Tasa aytayapti menga, paypoqqa maqsad tortish haqida ixtiloflar bor, deyapti. Sodiq Samarqandini ilmi haqida so'rayapsiz-da. Sodiq Samarqandi ham chiqib aytayaptiki, paypoqqa maqsad tortish haqida Hanafilarda joiz emas, Shofiylarda bor ixtilofli masala, deyapti. Bu gapni ilmli odam aytmaydi. Bunaqa gap yo'q. Qayerda Hanafilarda qayerda joiz emas degan gap bor.
Hanefilerde ham cavrap hakkında gap ketyapti, paypoq deb tarjima qilyapti. Birinchi xato paypoq deb tarjima qilib olishlikda. İkinci hata okumasından turup Hanefilerde yok. Çünkü cevrapke maks tartışı doğrusundaki raddiyeni daim Hanefilerden körgeni için şunaka mantıkan öyle yaptı. Hanefilerde yok. Şafiilerde vardı ekendi yaptı. Öy, Şafiilerde ağırra bizikiden. Şafiiler muna'al bosun deydi. Paypak uşa kadam kısmı deydi, teri bosun deydi. Ne için? Çünkü maksige okşasın deydi. Cevrab hadisi ayetini istisna kılamaydı deydi. Ayette ne degen? Fagsilu degen. Yuvin degen. Ayette yuvin deyip durup da kanakasıge yuvişini taşap paypakka maksat ortaladı. Paypak hadisi kemide mutavatır buluş keregidi. Ayet bilen tepbeten amal kılış için. Şunun için ulamalar paypakını, cevrabını muna'al bulsun, mücellet bulsun, musahham bo'lsin, qilib sifatlasha o'rgan. Sifatning ma'nosi, maqsadi maqsiga tortish. Maqsiga o'xshab qolsa, maqsi hadisi mutawatir oyatni o'rniga o'taveradi. Valinka deylik, boshqa deylik, u sanoatga bog'liq. Qaysidir mamlakatda valinka, qaysidir mamlakatda o'sha ichidan kiyadi, qaysidir mamlakatda maqsini ustidan kiyadi. Qorli o'lkalarda maqsini ustidan kiyilgan ekan u. O'sha valinka deganingiz shunga o'xshagan. Yine bir soru var idi. Biz de şöyle uzun üstümüzde şu vakaya buldu. Bir bora uylandı, kiyo bora. Ve ertesi kodan şu yüz mü yüz kalışırken vakti maksatı geçmeye, yani maksatı geçmeye niye kız çıkmaya? Yani şu halette kilişim için ile buldu, başka buldu, bahara kaytarı var adını. Kiyo zaman kiyen var, kiyen zaman gel. Bizden hakkı bizden tintini geçip yeresenle deyişti. Şu ne kadar oldu? Ben bundan ben bir soru başta kıldık ki mahkeme kaytara uğradı. Lekin bu ya yirgen gibi tohtalandı ki. Lekin kelin tamamen bu oldu böyle. Bizden yani bir modi ki bu ne kadar gidiyor. Bizden avladığımızda bu ne kadar vakıya boğma geldi. Kullijde şu ne kadar işi bu benekken. Bizden çukur afsustamızı da durup. Ulan bunu kaytara şerken bu işitti. Ben sana şu ne kadar uğradı deyişti. Endi fiqhiy masalalarda bitta ustozlarimiz turibdi. Men bir narsa deyishga hijoat qilaman. Mahr masalasi bunga o'xshagan masalalar, qiz aybdor chiqsa nima qiladi degan masalalar ustozlar aytardi, hammasini oladi. Bitta qo'ymay qaytarib oladi. Aybdor chiqqandan keyin hech narsa qoldirmaydi. Chunki endi oila davom etmayapti-da, ajrashib ketyapti. Shunaqa deydi. Tafsilotini ustozlardan. Abdulozafar. Bugungi faoliyat. Abdulozafar bugungi faoliyati uylanmoqchi. Internetdagi chindim. Ya'ni demoqchi bo'lganim, bu gapimni ham joni bor-da. Hozir har tomonga qizlarni boshini aylantiryapti ekan. Yozyapti ekan. Xullasda bunu ehtiyot bo'lib atrofda bilib qo'yish kerak. Menga aytgan odamlar omonat deb aytdi, omonatdorlik sifatida ularni kimligini aytmayman-u. Lekin hozir bu gapi mana jonlida ham ketyapti. Abdulla Zufar hozir rangi oqaradi bu gapni eshitib. Juda ko'p informatsiya bor qo'limda. Menga yetib kelib bo'lgan. Bu alhamdulillahi robbil alamin, Allohning nusrati deyman-da. Abdulla Zufar atrofida yurgan odamlardan ham muxlislarimiz bor. Ya'ni ularni nima ish qilib yurganligini qiladi. Ya'ni yosh bola. O'sha avvalam aytganmiz. Yosh havolanib qolgan, miyaga gaz to'planib qolgan, o'sha gaz bilan yurgan bola. Ilmiy asos yo'q. Qur'onga oyatni o'qiydi, xohlagan ma'nosini aytadi. Endi juda ko'p narsalarni oqlashga imkoniyat topolmagandan keyin bir chiqib 60 ta fatvoyiga nima dedi? Xato. Uzr dedi, xato aytibman dedi. Endi hozirgi faoliyati ko'pincha o'sha bizni kuzatish bo'lib turibdi. Bizdan bir gap chiqsa oladi, anaqa qiladi. Yaqindan u adslan tarafini olib bo'lsa ham bizga qarshi raddiyalarni beryapti. Ularni ham faoliyati o'shunaqangi radikal gaplar, haligi gaz bilan gapirgani uchun odamlarga, yoshlarga ayniqsa yoqadiganga o'xshab ko'rinadi, lekin boshqa yo'l yo'q. Ularga qarshi albatta maydonni to'ldirishimiz kerak. Endi Suriya masalasi, Idlib masalalarida u hali turibdi.
odamlarni o'shaqa da'vat qilish, chaqirish, ayollarga shunga o'xshagan narsalarni taklif qilish. Mendagi ma'lumotga ko'ra pul jo'natyapti. Pul odamlarga pul jo'natib chaqiryapti. Idlibdagi vaziyat keskin suratda singan. Ya'ni o'sha odam chaqirish to'xtagan uchun. Idlibdagi hayot odam chaqirish evaziga o'zi. Ularni biznesi shu. Mana siz nima ish qilasiz desa, men falon ish qilaman deysiz-ku. Siz oilani nima bilan boqasiz? Mana mana shu halol kasbim bor, dehqonchiligim bor, boshqa narsa deysiz. Idlibni nima ish qilasan desa, odam chaqiradi. Odam borsa hayoti yuradi. Urush bo'lib tursa hayoti yuradi. Bo'lmasa unaqa, ya'ni muhojiratda yurganlarni davlat ularga pul beradi, Turkiya hozir pul beradi. Odam chaqirsa yaxshiroq yashaydi. Shunaqangi harakatlar bor. Yaqinda. O'shunaqangi nima deydi? Odamlarni da'vat qiladigan kurator qo'lga tushdi. Kurator. Ha, kurator. U Rossiyaga kelib, o'shariga ishlagani ketgan bolalarni boshini aylantirib, chaqirib u yoqqa pullar uni qo'liga tushgan pullarni bu tarqatadigan bola. Rasmlari ham chiqib ketdi, yaqinda yana tarqasa kerak u. Qo'lga tushdi u bola. O'zbekistonlik ekan. Turkiyani pasportini olgan. 88-yil bola, 97-yil qilib pasport olgan. Xullas, afsuslar bo'lsinki, Turkiya istixboroti ular bilan ishlayapti. Zufarlar ham shunaqa. Kimmidir qo'lida. O'y hali gap chalaqab ketdi. Xo'p, Turkiyada darnak ochib, Turkiyani nazoratida ishlayotgan odamlar Turkiyani maxsus xizmatlariga quloq oladimi endi? Quloq oladi-ku, to'g'rimi? Ular bilan kelishib ishlayapti. Lekin men bu joyda bitta yaxshi gumon qilishim mumkin. O'sha kuchdan foydalanib dinga xizmat qilaman deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Ularga aytaman nasihat. Mendan yoshi kichkina bo'lsa, sizdaqalarni o kattalarini o'ynatib tashlagan bular. Sizni erta kunda o'ynatishadi. O'ynatishdi. Qancha odamni o'limiga sabab bo'ldi. Aytdim-ku, anaqada vodiyda yurganimizda 14 ta oila, bolasi yo'q, qidirib yurishibdi. Aytishmagan. Bolalar ketgan, bitta bombaning tagida qolgan, hammasi o'lgan. Oila bilmaydi. Shularning da'vatlari, shu Abdulloh Zufarlardan ilhomlanib ketgan bolalar. Unga kim javob beradi? Bularni kim qoniga javobgar? Kim javobgar? Deyap Turkiyada-da Abdulloh Zufar ana. Hozir aniq emas. Bir Ukrainada dedi, bir Turkiyada dedi, qattaligini aytmayapti. Albatta ishlaydi. Bu istisnosiz ishlaydi. Chunki ishlamasa uni ushlagan zoti olib kelib topshirishadi. Unga taklif qo'yishadi. Ularni nozik joyi bor. O'zbekistonga qaytib beraman desa, xohlaganingizni qilaman, qaytib bermang deydigan vaziyatga tiqib qo'ygan bularni allaqachon. Mahmud Abdulmo'min qo'lga tushdi. Interpol ushladi uni. Ukrainada Interpol ushladi Qirg'izistonni talabi bilan. Qirg'izistonni talabi qonuniy. Qirg'izistonda bu jinoyat qilgan, qamalgan, qamoqda anaqada o'tirgan. Kalonkada, kalonkadan qochgan. Qonuniy asos bor. Interpolni vazifasi berish. Nimaga bermadi? Nimaga bermadi? Demokratiya kufur deydigan bola. O'shalarning demokratiyaning huquqlaridan foydalanib Ukrainada nima bo'ldi? Himoyalandi. Hozir himoya qilib o'tirishib buni. Lekin ularga ham aytaman, avora bo'lasizlar. Foyda bermaydi ular. O'zlariga zarar beradi. Hozir bizni xayriya guruhimizda u. Mahmud. Vaqt bo'ldimi? سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قبل الدعاء يا الله آمين يا خالد آمين. الله جزاك الله سلامة قليلة.